bir ming sakkiz yuz ellik uchinchi yil yozida to'g'rirog'i iyul oyida qo'qon xonligining eng shimoliy forposti ya'ni chegarasida bo'lgan oq machid qal'asini e, orenburg general gubernatori perovskiy boshchiligidagi rus qo'shinlari shturm bilan ya'ni hujum bilan oladilar mana shu paytda yevropa sahnasida ya'ni e, teatrida juda katta siyosat amalga oshayotgan paytlar edi ya'ni bu yerda katta o'yin boshlanayotgan edi buyuk britaniya va rossiya imperiyalari o'rtasida imperator nikolay birinchi ya'ni rossiya imperatori peterburgda ingliz elchisi gamilton saybirni qabul qiladi nikolay bir juda yam o'sha paytda eng qudratli saltanatning bir imperatori hisoblanardi podshosi hisoblanardi ya'ni rossiya imperiyasi E, nikolay bir haddan tashqari o'ziga ishongani uchun e, angliya ya'ni buyuk o'sha paytda dunyonig eng qudratli mamlakati bo'lmish ya'ni sanoatlashgan mamlakati bo'lmish buyuk britaniya elchisiga ochiqdan ochiq oçuk, shartlarini e, aytadi ya'ni unga takliflar beradi bu nikolay birning o'sha uzoqni ko'ra bilmasligi ya'ni xalqaro diplomatiyada e, katta aqlga ega emasligini o'sha uchrashuv ko'rsatib qo'ygandi ya'ni u seymurga qarab biz jentlemenlarcha gaplashamiz ya'ni o'sha işte, yevropa jentlmen angliya jamiyatida shunaqa tushuncha bor jentlemenlik ya'ni olijanoblik erkaklik işte, ma'nosida keladi biz siz bilan jentlemenlarcha gaplashamiz men sizga ochig'ini aytmoqchiman ya'ni buyuk britaniya va rossiya usmoniylar saltanatini bo'lib olishimiz kerak ya'ni bu saltanatni parchalab yo'q qilib yuborishimiz kerak e, nikolay bir e, yana shunday fikr aytadiki usmoniy u bu, bu fikrni azaldan aytib kelgan ya'ni usmoniylar saltanati dunyoni ya'ni yevropani kasalmand odami ya'ni u o'lishi kerak u kasalmand chol degan ma'noda gapiradi e, ingliz elchisi hayron qarab kar, e, qoladi ya'ni seymur inglizlar bilasizlar juda ayyor e, diplomatiyada juda ustas farang xalq u uh, nikolayni bunchalik uh, ochiq gapirishiga u uh, birinchi uh, hayratlanadi nikolay aytyapti uh, seymur unga keyin uh, sekin uni fikrini bilish uchun unga gap tashlaydi uh, yaxshi deydi konstantinopol ya'ni istanbul nima bo'ladi istanbul masalasi u uh, kimga angliyagami yo rossiyaga bo'ladimi shunda nikolay bir uh, juda katta xato xato qiladi shu yerda ya'ni siyosiy diplomatik xato uh, istanbul so'zi endi ishlatilmaydi endi konstantinopol bo'ladi ya'ni istanbul xristian dunyosining nimasiga qaytadi bu azaliy orzuyimiz endi bilasizlar uning momosi yekaterina ikki ham bu narsani orzu qilgan edi azaldan bekorga o'sha nabiralariga aleksandr konstantin ismlarini qo'ymagan ya'ni aleksandr makedonskiy ya'ni fath osiyoni fath qiluvchi Fat e, konstantin ya'ni konstantinopol ma'nosida ikkita nabirasiga shu lekin yekaterina davrida albatta bu uh, nimalar amalga oshmadi uh, nikolay shunday deydi ingliz elchisiga qarab uh, istanbul konstantinopol masalasi albatta men xohlamayman u angliyaniki ham bo'lishi kerak emas u yerda boshqa davlat ham men ko'rishni istamayman fransiyani ham va hatto rossiyaniki ham bo'lishi kerak emas u yer ya'ni to'g'ridan to'g'ri konstantinopol uh, hech qaysi davlatniki bo'lishi mumkin emas lekin u yer rossiyaning protektorati sifatida men ko'rishni xohlayman ya'ni o'sha paytda bolqon yarim orolidagi davlatlar slavanlar e, serblar e, xorvatlar umuman slavanlar e, hatto greklar ham pravoslav pravasla, e, greklar ham rossiyaning e, nimasida edi e, ular baribir o'sha e, rossiya imperiyasini o'zlarini xaloskori sifatida ko'rar edilar ya'ni usmoniylar E, saltanatining ta'sirida ular bir necha asrlardan beri ular usmoniylar saltanati qo'l ostida edi ular rossiyani shu usmoniylardan qutqaruvchi xaloskor sifatida ko'rardilar shuning e, uchun nikolay bir shunday e, deydiki e, o'sha valaxiya moldaviya serbiya kabi usmoniylarning o'sha asosiy shahari bo'lmish konstantinopol e, ham bu rossiyaning protektorati tagida qolishi kerak ya'ni bizniki bo'ladi angliyaga esa mayli ana misr bilan krid kipr orollarini olishingiz mumkin inglizlar ingliz elchisi u yerda tasdiqlamaydi ham uni fikrini ma'qullamaydi ham um, lekin buni o'ylab ko'rishini va o'zini hukumatiga yetkazishini aytadi angliyada o'sha paytda o'sha paytda ham bilasizlar parlament bo'lgan parlament angliyada o'sha salkam o'n to'rtinchi asrdan beri ish olib borib keladi angliyada har doim parlament hal qilgan har doim emas endi noto'g'ri gapirdim ya'ni revolyutsiyadan keyin ingliz 16-17 asrda o'sha ingliz revolyutsiyasidan keyin parlament to'liq britaniyani o'sha boshqaruv nimasini qo'lga oladi u yerda angliya qiroli yoki angliya aristokratiyasi faqat nominal ya'ni ko'rinishi bor aslida u yerda parlament hal qiladi parlamentda o'sha paytda ingliz aristokratiyasining yirik namoyondalaridan s lord palmerston degan odam bu odam e, juda katta rusofob odam edi ya'ni rossiyani judayam yomon ko'radigan odam edi u doimo rossiyani parchalab tashlash kerak degan fikrda edi so, lordperto palmerstonning palmerston e, g'oyasi shunday ediki rossiyani dengiz yo'llariga chiqishini e, kesib tashlash kerak rossiyani bosib olish e, iloji yo'q buni yaxshi tushunardi chunki napoleon imperator napoleon o'sha bir ming sakkiz yuz o'n ikkinchi yil bostirib kirganda ko'rsatdiki hatto o'sha napoleonday qudratli imperator ham rossiyani yenga olmadi albatta bu yerda angliyaning yordami bo'ldi rossiyaga e. oltin bilan qurol bilan va boshqa lekin baribir rossiya e, hududi juda judayam katta uni parchalab tashlashni iloji deyarli yo'q o'sha paytda lekin uni katta nimasi bor e, bu dengiz yo'llarini kesib tashlash kerak ya'ni uni qora dengizga chiqa olmaydigan qilish kerak boltiq dengizidan uzib tashlash kerak va tinch okeani e, portlarini olib qo'yish kerak tamom va bahaybat rossiya e hech qayoqqa chiqa olmay kollapsda qolib ketadi va o'zidan o'zi tanazzulga uchraydi mana shu nimalar natijasida lord palmerston o'sha paytda hukumat uni atrofida yig'ilgan kuchlar rossiyaga qarshi o'sha katta bir nimalarni amalga oshirishni mo'ljallayotgan paytlar edi bu nikolay birning mana shu xatosi britaniya imperiyasini rossiyadan e, yuz o'girishiga olib keladi va fransiya bilan yaqinlashishga olib keldi bir ming sakkiz yuz ellik uchinchi yilda o'sha e, fransiyada e, imperator napoleon uch ya'ni napolyon birning o'sha e, buyuk napoleyonning jiyani e, ya'ni ukasining o'g'li edi imperator napoleon uch ham va butun fransiya jamiyati ham rossiyadan o'ch olishni mo'ljal qilib turgan paytlar edi ya'ni ularga bir katta bir g'alaba ya'ni revansh kerak edi o'sha paytda ularga bahona kerak edi albatta bahona usmoniy turklarga rossiyaning zug'umi bo'layotganligidan foydalanib rossiyaga qarshi urush boshlash bilasizlar muqaddas zamin deb atashadi isroil hududini hozirgi isroil hududini yahudiylarni Falastin, Mekke, Madine, ham, bar, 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 Nasar, bu yer musulmonlar falastin o'sha paytda usmoniylar tarkibida edi hatto makka madina o'sha buyuk muqaddas shaharlarimiz ham usmoniylar saltanati qo'l ostida edi vifleem degan joy bor quddus bor u yerda xristianlarning cherkovlari bor nasroniylarning bu cherkovlar e, sal usmoniylar saltanati davrida doimo pravoslavlarga berilganda asosiy nazorati pravoslav cherkoviga pravoslav cherkovi degan bu rus cherkovi moskva grek cherkovi va o'sha konstantinopol istanbuldagi cherkov ham pravoslav cherkovi hisoblangan hozir ham shunday e, mana shuni nazoratini e, katoliklarga berasan deb fransiya e, fransiya imperatori usmoniylar sultoni abdulmajid birga o'sha paytda shart qo'yadi abdulmajid bir e, ruslarga qaraydi ya'ni e, nikolay birga qaraydi nima qilish kerak abdulmajid bir juda katta nima ostida muammo ostida qoldi unisini aytganini qilay desak bunisi bunisini aytganini qilay desak narigisi unga qovoq tumshuq qilyapti o'sha paytda sulton abdulmajid bir shunday sulton ediki u usmoniylar saltanatini o'sha islohot qilishni orzu qiladigan bir sulton edi shu kishi lekin afsuski uning islohotlari baribir o'sha paytdagi feodalizt baribir feodal nimalarda edi munosabatlarda edi usmoniylar e, bu narsaga yo'l qo'ymadi ya'ni o'sha e, ruhoniylar ulamolar ul sinfi boylar sinfi sulton majidga e, g'arbchasiga islohot qilishga yo'l qo'ymaydi va usmoniylar saltanati baribir yevropadagi e, eng orqada qoluvchi bir saltanatlardan bittasi edi u qudratli edi lekin ich iç ichidan chirib borayotgan imperiya edi orqada edi qoo